Assalomu alaykum, aziz obunachilarimiz. Bugungi videomiz Andijon viloyati Asaka shaharidan. Bugungi обзор imiz terak mahsulotlari. Bularimiz 2 metrli шлифка taxtalarimiz. 2 metrli шлифка taxtalarimiz. Ular 2 metrlik перемычка, 6 ga 12 размер i. Bu esa 3 metrli 6 ga 12 перемычка larimiz. 3 metrlik, 4 metrlik ustunlar. Ular 4 metrlik baquvvat yumaloq to'sinlarimiz. Bu esa 3 metrli шлифка taxtamiz, vassalik. Bu ham 2 metrli шлифка taxtalarimiz. Bu 4 metrlik 6 ga 12 to'sinimiz, 4 metrlik 4 ga 12 стропила miz. 5 metrlik to'sinlarimiz. Ustunlar, kashayliklar, 4 metrlik to'sinlar.